Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimizning muhtaram obunachilari va bizni doimiy kuzatib boradigan obunachilar. Sizlarga 1.5 ming dollar pul tikib, oyiga 500 dollardan 1000 dollargacha daromad qilish xohlasangizlar, o'zimizni Penablog biznesini tavsiya qilaman. Hozir biz Samarqandda Katta Qo'rg'onidamiz. Birinchi apparatimizni Samarqandda Katta Qo'rg'oniga o'rnatamiz. Hozir mana shu yerga o'rnatib ketamiz va ikkinchisini Surxondaryoda Sariosiyo tumaniga borib o'rnatamiz. Va hozir narishni bitta bir komplekt Penablog anaqamiz apparatlarimiz bor. Zakat qilgan odamga voha tomonda shu Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand atrofida zakat qilgan odamga dastavkamiz mutlaqo bepul bo'ladi, olib borib o'rnatib o'rgatib beramiz. Hozir apparatlar miqdor ko'rsatib o'taman mana. Xo'p, mana apparatlar 3ta qolipi bo'ladi, ya'ni 18ta blok chiqadigan va mana bochkasi pen generator bo'ladi va bu yerda mana kompressor, mikser bo'ladi. Xudo xolasa hamma yoqda qo'ldan kelgancha sizlarga o'rgatib tushuntirib qo'yamiz va boshlang'ich voha tomonidan zakaz qilganlar bo'lsa, zakaz qilib bizdan sotib olsanglar apparat, sizlarga penabloklarni sotishga ham yordam qilamiz. Bizga ko'proq shu tomondan zakaz beriladi, chunki bloger bo'lganimiz uchun sizlarga sotishga ham yordam qilamiz xudo xolasa. Narxi 10 million so'm bo'ladi. Mana bu yerda mana buni Surxondaryoga borib o'rnatamiz. Xuddi shunaqa yana bir kampli anaqamiz bor. Sanolarimiz bor, ularni ham olib borib sizlarga o'rnatib beramiz. Ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqishlar mumkin va ushbu Vodiy Abzor kanalida reklama beruvchilar bo'lsa, telefon nomerlariga aloqaga chiqishlar mumkin. Kelishib qolsak, yo'llilikka chiroyli qilib arzonga reklama qilib ketamiz mana.